Ramazon oyi kelsa bir gap tarqaladi. Namoz o'qimaydigan odamlar ro'za tutsa, ularning ro'zasi ro'za emas. Nimaga desa, chunki u namoz o'qimaydi-da degan gap. Azizlar, innalloha huva yaqbalul ibodat. Ibodatlarni qabul qiluvchi zot faqat Allohning o'zi. Bandada iymon bo'lsa bo'ldi. Bir odam musulmon, iymoni bor, lekin namoz o'qimayapti. U alohida, u namoz o'qimaganiga alohida gunohkor bo'ladi. Lekin Ramazon oyi kelganda ro'za tutsa, inshaalloh uning ro'zasini qabul qiluvchi zot bor. Balkim qabuldir shu insonlik. Balkim shu inson shu Ramazonda o'sha ibodatga bo'lgan muhabbat bilan namozni ham boshlab olar. Ko'pchilik insonlar Ramazon oyida ro'za tutish bilan taroveh namoziga chiqib, qalblari erib, kerak bo'lsa 5 mahaldan ham boshlab oladi. Biz unaqa gap chiqargandan ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplariga suyanib, bashiru va la tunaffiru. Bashorat beringlar, nafratlantirmanglar, yassiru va la tuassiru. Oson qilinglar, qiyinlashtirmanglar deganlar. Shuning uchun yo'q gaplarni, bunaqa gaplar gapirmaylik. Bir odamda iymon bormi, musulmonmi, ro'za tutsa, ro'zasi inshaalloh qabul. Ro'za shartlarida namoz o'qisin shu odam deyilmagan. Shunday ekan, Alloh taolo barchalarimizni to'g'rini adashtirmasin. Ramazon oyida ko'plab ibodatlarni qilib olishni Alloh hammamizga nasib etsin.